Hurmatli ahli YouTube, bugun 14-iyun 2025-yil Russovskiy rayon Sela-Beryozovka poliyalarida pekinskiy karam pishdi. Katta ob'yomda uzish boshlandi. Shuncha narsa uva ichiga ko'chib qo'ygan, mana bunaqa yechintirib yalang'och qilib solyapmiz. Mana pekinskiy karamlar. Hozir 10 minutlik perikol 8:50 oldu. Çekelim. Mana pekinskiy karam. Kapusta. Karayimiz bunu. Karayimiz. Belki de kanalda teşhigi bo'lsa qurt deb qo'ygan. Faqat buni yechintirib, mana buni teshigi bor. Shu tugaguncha olib tashlaveradi. Buni olib tashlaymiz. Olib tashlab. Tugaguncha olib tashlayapmiz. Qurt ko'p tushib ketgan, qurt devorgan ko'pini. Mana shu holatga keladi, orqasini kesib turib, bu iflosib ketgancha keyin karobkaga solib tashlaymiz. Mana yeb tashlagan. Xullas, shunaqa ishlar. Pekin karam kerak bo'lganlar kelaverasizlar. Yana eslatib o'tamiz. Bizning manzil Russovskiy rayon Sela-Beryozovka poliyalari. Santa Fe. Hammaga rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Kuzatishda davom etinglar. Yangi qiziqarli videolar chiqarishga harakat qilamiz. Xizmatimizni yaxshi baholab, podpiska va like bosib qo'ysanglar, yana ham xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar.